Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Efirda yangiliklar. Xabaringiz bor, axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilayotgan brifinglarda karantin davrida aholidan kelib tushayotgan savollarga javob berilyapti. Bugun ham qator tashkilotlar tomonidan o'tkazilayotgan brifinglarni kuzatmoqdasiz. Ayni daqiqalarda esa Maktabgacha ta'lim vazirligi axborot xizmati rahbari ishtirokidagi brifing boshlanish arafasida uni to'g'ridan-to'g'ri e'tiboringizga havola qilamiz. Marhamat. Aziz yurtdoshlar, hurmatli ota-onalar, Maktabgacha ta'lim vazirligining axborot xizmati yana jonli efirda. Assalomu alaykum. Avval ham xabar berganimizdek, Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan koronavirus infeksiyasini tarqalishini oldini olish va profilaktika qilish yuzasidan bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Shuningdek, o'zingizga ma'lum, 1-apreldan boshlab Bolajon telekanalida bolalar uchun Maktabgacha ta'lim vazirligining ilk qadam davlat o'quv dasturi asosida ishlab chiqilgan ilk qadam va Aqlvoy nomli onlayn bog'cha mashg'ulotlari taqdim etilmoqda va bu mashg'ulotlar ota-onalarimiz tomonidan ijobiy qabul qilinyapti. Shu bilan birgalikda ko'plab boshqa mavzularga oid savollar ham ko'pgina yurtdoshlarimiz, fuqarolarimizdan kelib tushyapti va biz bugun baholi qudrat mana shu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Birinchi savol. Joriy yilning fevral oyida mehnat ta'tilida bo'lganman. Ya'ni mehnat ta'tilini olishim tartibini tushuntirib bera olasizmi? Albatta, bu kabi savollar Mehnat va bandlik munosabatlari vazirligi va mana shu tizimga oid bo'lsa-da, bizga kelib tushayotgan ko'pgina savollarning aksariyati aynan mehnat ta'tili xususida bo'lyapti va bugun ham biz baholi qudrat mana shu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Javob. Agar xodim karantin davrida maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyati to'xtatilishidan oldin mehnat ta'tilini olgan bo'lsa yoki karantin davrida mehnat ta'tilini olishni xohlamasa, ish beruvchi xodimning xohishiga ko'ra xodimni masofaviy ish usuli, moslashuvchan ish grafigi, uyda ishlashga vaqtincha o'tkazishi yoki xodimga ish haqi saqlamagan holda ta'til berilishi mumkin. Bunga O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligining 2020-yil 25-martdagi 8/2020b sonli qaror, ya'ni buyrug'i asos bo'la oladi va Adliya vazirligidan bu buyruq 2020-yil 28-mart kuni ro'yxatdan o'tgan. Tekshirmoqchi bo'lsangiz, ro'yxat raqami 3227. Ikkinchi savol. Maktabgacha ta'lim tashkilotining mudirasi har kuni tarbiyachilardan karantin chog'ida uyda bo'layotgan tarbiyalanuvchilarning sog'lig'i va holati yuzasidan ma'lumot so'rab kelayotganligi to'g'ri holatmi deb ham murojaat qilishyapti. Javob. Ha, to'g'ri. 2020-yil 29-fevraldagi O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirligi va Sog'liqni saqlash vazirligining qo'shma qarori bo'yicha har bir maktabgacha ta'lim tashkilotida bolalar va pedagoglar xodimlarni koronavirus tarqalishini oldini olish bo'yicha ogohlantirish va chora-tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha shtab tashkil qilingan bo'lib, maktabgacha ta'lim tashkiloti rahbari va tibbiyot hamshirasi tomonidan xodimlar hamda bolalar salomatligi bo'yicha telefon orqali ma'lumot olib turiladi va tegishli tavsiyalar berib boriladi. Uchinchi savol. Bolajon telekanalida namoyish etilayotgan onlayn mashg'ulotlarni takroran ko'rish uchun qaysi sayt yoki platformadan olish mumkin? Onlayn mashg'ulotlar, ya'ni javobimiz onlayn mashg'ulotlar vazirlikning rasmiy saytida mana shu mashg'ulotlarni grafik jadvali berib borilyapti. Buni yangiliklar orqali vazirlik veb-saytidagi yangiliklar bo'limidan bilib olishingiz mumkin va shu bilan birgalikda YouTube va Instagram, Facebook, Telegram kanallari orqali onlayn bog'cha yoki Aqlvoy tegi, ilk qadam tegi bilan qidirib ko'rsangiz, albatta mana shu onlayn mashg'ulotlarimiz joylashtirilgan kanallarga kirishingiz mumkin bo'ladi. 4-savol.
Карантин сабабли хозирда 2020-йил 16-мартдан бошлаб. Давлат хусусий шериклик асосидаги нодавлат мактабгача таълим ташкилотлариге ва оилавий мактабгача таълим ташкилотлариге бюджетдан субсидиялар бериш тўхтатилган. Бу эса айрим ушбу нодавлат мактабгача таълим ташкилотлари раҳбарлари томонидан нодавлат мактабгача таълим ташкилотлариге субсидия берилмаётганлигини вач қилиб, уларда ишлаётган ишчи ходимларга март ойи учун иш ҳақларини тўлиқ бермасликка сабаб бўлмоқда. Бу ҳолатга қандай изоҳ берасиз? Жавоб. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 19-maydagi 378-sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomga asosan subsidiyalar har oyda ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan har bir bola uchun davlat maktabgacha ta'lim muassasasining bir nafar tarbiyalanuvchisiga sarflanadigan xarajatlar summasi miqdorida ajratilishi belgilangan. Республикадаги барча мактабгача таълим ташкилотлари фаолияти 16-мартдан вақтинчалик тўхтатилганлиги, Молия вазирлиги томонидан субсидияни ажратиш бўйича ҳам мана шу субсидия тўхтатилган. Бу ўз ўрнида ходимларни ойлик маошини тўлаш билан боғлиқ бўлмаган ҳолат ҳисобланади. Ҳар бир корхона ва ташкилотнинг иш хусусияти турлича бўлганлиги ҳамда меҳнат шартномаси ташкилот билан тузилгани учун меҳнат таътили, ўз ҳисобидан таътил ёки масофавий ишлар иш берувчи ва ходим ўртасидаги келишув асосида амалга оширилиши лозим. 5-савол. Agar maktabgacha ta'lim tashkilotining pedagog va texnik xodimlarga pulsiz ta'til berish lozim bo'lsa, xodim rozilik bermagan taqdirda xodimga ish haqi hisoblash tartibi qanday bo'ladi? Javob. O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 159-moddasiga asosan xodimning o'rtacha oylik ish haqi bu borada saqlanib qoladi. Savol. Oilalardagi mavjud vaziyatlarni inobatga olib, Xalq ta'limi vazirligi tomonidan berilayotgan onlayn mashg'ulotlar vaqti bilan Aqlvoy va ilk qadam onlayn bog'cha mashg'ulotlari vaqtini o'zaro bir xil vaqtda bo'lmasligi bo'yicha ko'rib chiqilsa yaxshi bo'lar edi. Chunki ayrim xonadonlarda bitta televizor xalos. Javob. Albatta, maktabgacha ta'lim vazirligi bu taklifni Bolajon telekanali bilan birgalikda o'rganib chiqadi va natijalari haqida vazirlik axborot resurslari orqali barchangizga ma'lum qilamiz. 7-savol. Mashg'ulotlar davomida ko'rsatilayotgan amaliy ishlarni ishlash jarayoni tez bo'layotganligi shu bois qayta ko'rsatilishi yoki efir vaqtini sal bir oz uzaytirish imkoni bormi? Javob. Umuman olganda psixologlarning fikriga ko'ra, odatda kichik yoshdagi bolalar uchun 20-25 daqiqadan ortiq mashg'ulotlar zerikarli bo'lganligi uchun onlayn mashg'ulotlarimizning xronometraji ham 20-25 daqiqadan oshmayapti. Farzandlarimizni teleefir orqali qo'l mehnati mashg'ulotlariga ulgurmay qolishlari mumkinligini hisobga olgan holda mashg'ulotlar YouTube va Telegram kanallarida yuqorida ham ta'kidlab o'tganimizdek, onlayn bog'cha va aqlvoy rukni, ya'ni tegi bilan joylashtirilyapti. Shuningdek, bu kanallar orqali siz turli xil bolajonlarimiz uchun mo'ljallangan tajribalar kontenti bilan ham tanishishingiz mumkin va bolajonlaringiz bilan birgalikda shug'ullanish imkoniyati bo'ladi. Mazkur onlayn kanallar manzili bo'yicha batafsil ma'lumotlar Maktabgacha ta'lim vazirligining rasmiy veb-saytidagi yangiliklar bo'limida joylashtirilgan. Ayniqsa bugun so'nggi yangiliklarda mana shu ma'lumotni biz joylashtirdik, tanishish imkoniyatiga egasiz. 8-savol. Menga Aqlvoy dasturi juda ham yoqdi.
Keyinchalik ham uzluksiz onlayn mashg'ulotlar o'tilishini xohlardik. Takroriy efirlarni ko'paytirsa bo'ladimi? Umuman olganda, aqlvoy onlayn mashg'ulotlari shu bilan birgalikda mana shu onlayn bog'cha mashg'ulotlari barchasi takroriy efirga berilyapti va siz uni Bolajon telekanali orqali kuzatib borishingiz mumkin. Takroriy efirlar bolajonlarimiz uchun ularning mashg'ulotlarini qayta o'rganishlarini inobatga olib, doimiy ravishda bundan keyin ham efirga berib boriladi. Qolaversa, mashg'ulotlar va tajribalar ham Telegram, Instagram, Facebook, shuningdek, YouTube kanallariga joylashtirib borlayapti, yangilanib borlayapti. 9-chi savol. Qizim yasash va qurish mashg'ulotlariga qiziqqanligi bois, Bolajon kanaldagi mohir qo'llar ko'rsatuvini ko'proq efirga berishsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Hozirgi paytda mohir qo'llar mashg'ulotlarining keyingi mashg'ulotlari albatta montaj qilinyapti. Mana shu jarayonlar, mana shu ko'rsatuv kontentini biz ko'paytirishni maqsad qilganmiz va umuman olganda ko'pchilik ota-onalarimiz ulgurmayapmiz degan savollar bilan ham murojaat qilishyapti. Biz iltimos qilardikki, mana shu veb-saytimizda e'lon qilingan ko'rsatuvlar, ya'ni onlayn mashg'ulotlar jadvali bilan tanishgandan so'ng 5-10 daqiqa ko'rsatuv boshlanishidan 5-10 daqiqa avval kerakli bo'lgan mana shu mohir qo'llar uchun asosan odatda kerakli bo'lgan rangli qog'oz, ruchka, qalam va bo'yoqlarni ota-onalar tayyorlab qo'yishsa, albatta ko'rsatuv o'tayotgan jarayonda shoshib qolmaydilar. Uzr so'rayman. 10-chi savol. Mental arifmetikani uyda o'rganish uchun bolalarga qanday asosiy o'quv qurollari zarur? Umuman olganda, mental arifmetikani o'rgatish uchun bolalarga abakus xarid qilinadi, lekin boshlang'ich etapida abakus unchalik shart emas. Bu mashg'ulotlar asosan bolani asosiy matematik tushunchalar bilan tanishtirishga, ularda kichik motorikani hamda xotirasini rivojlantirishga qaratilgan. Va albatta, o'sha mental arifmetika boshlanishidan avval boya ta'kidlab o'tganimizdek, qog'oz, qalam, oddiy o'sha o'quv qurollarini tayyorlab qo'yish kifoya bo'ladi. 11-chi savol. Pedagogika kollejlarida vazirlikning tegishli buyruqlari asosida faoliyat olib borayotgan texnik xodimlar navbatdagi mehnat ta'tiliga chiqarildi. Agarda karantin muddati cho'zilib ketsa, xodimlar o'z hisobidan mehnat ta'tili olishi kerak bo'ladi. Shunday emasmi? Bunday vaziyatda xodimlarning ish haqi qanday tartibda to'lanadi? Xodimlar o'z hisobidan, bu bizning javobimiz, xodimlar o'z hisobidan mehnat ta'tili olgan hollarda ularga to'lovlar amalga oshirilmaydi. Agar xodim o'z tashabbusi bilan mehnat ta'tiliga chiqishni xohlamasa, O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 159-moddasiga asosan xodimning o'rtacha ish haqi saqlanib qoladi. Fursatdan foydalanib eslatib o'tmoqchiman, bugundan e'tiboran Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan imkoniyati cheklangan bolajonlarning ota-onalarining takliflarini inobatga olgan holda ular uchun ingliz tili mashg'ulotlarini surda tarjimon bilan o'rgatish imkoniyati yaratildi. Eslatib o'taman, bu tajriba Maktabgacha ta'lim vazirligi tizimida ham va umuman mana shu tizimda ham bolajonlar uchun eshitish va gapirish qobiliyatiga ega bo'lmagan bolajonlarimiz uchun bugungi kunga kelib onlayn mana shu surda tarjimon bilan birgalikda onlayn mashg'ulotlar yo'q edi va biz baholi qudrat bundan keyin ham imkoniyati cheklangan farzandlarimizni chetda qoldirmaslikka, ularni o'sha teng huquqli bilim va mashg'ulotlar bilan shug'ullanishlarini ta'minlashga harakat qilamiz. Qolaversa, ertadan boshlab qolgan barcha ko'rsatuvlarimiz, mana shu barcha onlayn mashg'ulotlarimiz, onlayn bog'cha doirasidagi barcha kontentlar surda tarjimon bilan efirga uzatiladi. Kuzatib boring. Aziz yurtdoshlar, albatta hozirgi kunda butun dunyo sinovli kunlarni boshidan kechiryapti va shu munosabat bilan biz barcha ota-onalarga
ularning oilalariga albatta ketadan keta sabr, bardosh va salomatlik, farzandlaringizni asrashingizni tilab qolamiz. Va shu bilan birgalikda farzandlaringizga bo'lgan e'tiborni mana shu karantin davrida yanada kuchaytirib, ular bilan ma'naviy oziq olishlari uchun ko'proq birga bo'lishingizni tavsiya qilib qolamiz. Uyda qoling, yangiliklarni kuzatib boring. Ko'rishguncha. Hurmatli teletomoshabinlar, siz ayni daqiqalarda Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan tashkil etilgan brifingni jonli efirda tomosha qildingiz. Darhaqiqat, mamlakatimizda epidemiyaga qarshi kurashish uchun keng ko'lamdagi chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Albatta, bu barchamizning salomatligimiz uchun. Agar siz o'zingizda yuqori harorat yoki koronavirus kasalligining boshqa belgisini sezsangiz, darhol tez yordamni chaqiring. Kasalni yashirmang. Bu orqali nafaqat o'zingiz, balki oila a'zolaringizni ham xavfdan asragan bo'lasiz. Dasturimiz davom etadi. Koronavirus pandemiyasi tufayli jahonda xavotirli vaziyat yuzaga kelganiga qaramay, unga qarshi qat'iy kurash choralari ham o'z samarasini bermoqda. Bunda avvalo ham ko'p ta'kidlaganimizdek, tibbiyot xodimlarining mardona sa'y-harakati hal qiluvchi rol o'ynamoqda. Ana shunday qahramonona kurashlar natijasida yurtimizda koronavirus infeksiyasiga chalingan fuqarolardan yana 5 nafari butkul sog'aydi. Коронавирус пандемиясы тфайли жаһанда хавотирли вазият юзага келганлигига карамай, унга каршы катыйи кураш чаралар хам өз самарасын бермокта. Бундан авал хам көп тәкидлегенимиздек, фидоий тиббият ходимларининг мардона сай-харакати хал қилувчи рол ойномокта. Ана шундай қаһрамона курашлар натижасида юртимизда коронавирус инфекциясига чалинган фуқаролардан яна 5 нафари бутқул соғайди. Мухтарам президентимизге өз ташаккурумду билдирмокчуман. Биз аны туну кун уйку нималигини билмей, биз аны согулугубуз үчүн курашкан барча шифокорларыбызга өз ташаккурумду билдирмокчуман. Өзбекстан дуогой халкыга хам өз ташаккурумду билдираман. Хамма шифокорларыбызга катыган рахмат, өз хисселерин, биз аны согулугубуз үчүн жон жактар менен курашканлиги үчүн ташаккур билдираман. Кемге бу жерге келиш насип кылмасын. Илохим хамма түзалып, хамма тезрак чыгып кетсин. Шундай кылып, айны пайтка кадар коронавирус инфекциясына чалынганлардан 30 нафары бүткүл согайды. Түзалганлардың күн сайын көбайып барыатканыда эсе авалонбор шу сахага ихтисаслашкан тиббият муассасаларын, шуңдык йортымыздың башка худутларда коронавирус инфекциясына чалынган бемарларны давалайаткан, шу белән бергә карантинге алынган 100 миңдан зыят фукараларны тиббий кузатууга алган барча-барча тиббият ходимларының улкан хиссасы мужассам. Бир нәрсәне алахыда тәэкидлаш керекки, жүдә кыска муддатлар ичида davlatimiz tomonidan misli ko'rilmagan darajadagi ishlar amalga oshirildi. Bu albatta muhtaram prezidentimizni o'zlarini rahbarliklarida va ko'rsatib bergan tizimlar asosida turli xil obyektlar karantin obyektlariga qayta передислокация qilindi. Davolash profilaktik muassasalarimiz esa qisqa muddat ichida moddiy texnik baza tomonidan qaytadan jihozlandi. Masalan, bir sifrani aytib o'tish mumkinki, bugungi kundagi koronavirus bilan zararlangan bemorlarimizni davolash uchun zarur bo'lgan IVL apparatlari uchun hukumatimiz tomonidan 50 milliarddan ortiq mablag' ajratildi va bunga 500 ta IVL apparatlari bugungi kunda xarid etildi va zarur joylarga, zarur yuqumli kasalliklar shifoxonalariga va zarur muassasalarga bu yetkazib berildi. Himoya vositalari uchun esa 130 milliarddan ortiq mablag' shaxsiy himoya vositalari uchun, niqoblar uchun, shu qo'lqoplar uchun va ko'zoynak umuman olganda mana shu koronavirus infeksiyasining tarqalishini oldini olish uchun profilaktik jarayonlari uchun yo'naltirildi va bugungi kunda mana shu Sog'liqni saqlash vazirligi qoshida tashkil etilgan markaziy shtab omborxonasida 50 turdan ortiq shaxsiy himoya vositalari mavjud va bu zaxira bugungi kunda respublikamizdagi viloyatlar bilan agar qo'shib oladigan bo'lsak, respublikamizdagi barcha
davolash profilaktika muassasalarini bugungi kundagi talabini qondirib turibdi. Davlatimiz rahbari so'nggi kunlarda koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olishga qaratilgan qator videoselektor yig'ilishlarda, 3 marta xalqimizga yo'llagan murojaatlarda ham shifokorlarimiz mehnatiga alohida e'tibor qaratdilar. Jumladan, ushbu kurashning oldingi saflarida chinakam jasorat va matonat ko'rsatayotgan jonkuyar va olijanob shifokorlarga chuqur minnatdorchilik bildirdilar. Birinchi navbatda bu har bitta bemorga bizani ixtisoslashgan markazlardan, universitet va tibbiyot institutlaridan professorlarimiz, katta ilmiy xodimlarimiz, dotsentlarimiz jalb etilgan. Butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotining missiyasi shu yerda. Ular bizga yordam beryapti. U ham onlayn dars tarzida doimiy muloqot davom etmoqda. Xitoydan mutaxassislar kelishdi. Vazirlikka Koreya Respublikasidan yetuk professor Choi kelganlar. Ular o'zlarini maslahatlarini ayamayaptilar. Va Rossiya Federatsiyasi, Yaponiya mutaxassislari bilan onlayn muloqot va onlayn konsultatsiya tashkil etildi. Bu juda muhim, chunki bizning bemorlarimiz nafaqat virusdan tuzalish kerak, balki to'liq sog'ayib, bizani jamoatga, jamoaga qaytib kelishini ilojisini beradi. Biz bu muloqotlarni albatta kuchaytiramiz. Chunki mana samarasini o'z ko'rib turibsiz. Jahonda avj olayotgan koronavirus pandemiyasi bu insoniyatga atrof muhitga to'g'ri munosabatda bo'lish, halol va pok yashash shartini yana bir bora eslatib qo'ydi. Aslida halollik vaksinasi bu har birimizning qalbimizda bo'lmoqli lozimligini davrning o'zi taqozo etyapti. Sog'lom nigoh bilan atrofga tik boqib, baxtni his qilish bu albatta ravon yo'llarga qiyos. Yangiliklar dasturi davom etadi. Mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi xavf solib turgan ayni kunlarda hayot bir davomda davom etmoqda. Sanoat rivojimi, ishlab chiqarish, oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirish deysizmi, hech biri to'xtab qolayotgani yo'q. Bahorgi ekin mavsumi yumushlarining barchasi karantin tartib qoidalariga amal qilgan holda olib borilyapti. Sug'oriladigan yerlarning meliorativ holatini yaxshilash, meliorasiya va irrigatsiya tarmoqlarini rivojlantirish ekin ekiladigan maydonlarda mo'l hosil olishning muhim omillaridan biri. Bu borada Sirdaryo viloyatida ham keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda, lekin gap bugun bu mavzuda emas. Balki Suv xo'jaligi vazirligiga qarashli Sirdaryo meliorativ ekspeditsiyasi tomonidan korxonaning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish hamda tizimda faoliyat olib borayotgan xodimlarni moddiy rag'batlantirish borasida hayotga joriy etilayotgan istiqbolli loyihalar to'g'risida so'z yuritamiz. Ishlab chiqilgan chora-tadbirlar rejasiga ko'ra Sirdaryo meliorativ ekspeditsiyasi tomonidan 2020-2022 yillarda jami 47 milliard so'mlik 18 ta loyiha amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Ishlab chiqilgan chora-tadbirlarga asosan davlat xususiy sherikchiligi asosida 2020 yilda 12 ta loyihada 12 milliard so'mlik, 2021 yilda 3 ta loyihada 13 milliard so'mlik, 2022 yilda 3 ta loyihada 23 milliard so'mlik jami 18 ta loyihada 48 milliard so'mlik ishlar amalga oshirilib, natijada 300 ta yangi ishchi o'rinlari yaratiladi. Yuqoridagi rejalarni amalga oshirish maqsadida tashkilotga yordamchi xo'jalik tashkil etish uchun 100 gektar yer maydoni ajratilgan bo'lib, bugungi kunda viloyatni Sayxunobod tuman Ravot sufusida 10 gektar maydonda bog'darchilik, 10 gektar maydonda baliqchilik xo'jaliklari tashkil qilindi. Shu bilan birgalikda Sirdaryo meliorativ ekspeditsiyasi tomonidan el dasturxoniga asal yetkazib berish hamda ishchi xodimlarni yil 12 oy asal bilan ta'minlash maqsadida asalarichilik xo'jaligi ham tashkil etilgan. 60 ta asalari uyasi tashkil etildi. Hozirgi kunda bahor mavsumida asalarilarni rivojlantirish ishlari ketyapti. Xudo xolasa 1 sentyabr holatiga birinchi asalimizni yetishtirib, ishchi xodimlarimizni asal bilan ta'minlash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Yana bir e'tiborli jihati. Sirdaryo meliorativ ekspeditsiyasi hududida issiqxona tashkil etilgan bo'lib va yordamchi xo'jalik sifatida Sayxunobod tumanining Rabot suv iste'molchilari uyushmasi hududida 10 gektar maydonda bog' tashkil etilgan.
5000 tupga yaqin olma hamda shaftoli, bodom va olxo'ri ko'chatlari o'tkazilgan. Ayni kunda bog'dagi mevali daraxt ko'chatlariga ishlov berish, qator oralariga poliz va sabzavot ekinlarini ekish kabi ishlar olib borilmoqda. Shu bilan birgalikda bog' yonida 10 gektar maydonda baliqchilik xo'jaligi faoliyati ham yo'lga qo'yilgan bo'lib, ko'lda zog'ora baliq, oq amur kabi baliq turlari yetishtirilib, aholiga va ishchi xodimlarga yetkazib beriladi. Robot iste'molchi uyushmasidan biz 10 gektar mana bozorchilikka yer oldik. Mana hozir dastlabki ishlov berish boshlandi. Ishchilarimiz bilan xodimlarimiz bilan mana shu yerda shakl berish, daraxt atroflarini tozalash, begunotlardan mana hozir oqlash ishlarini amalga oshiryapmiz. Hamda oralida mana haydalgan joyda hozir mana texnika bilan ishlov berib, biz hozir ekishga yer tayyorlayapmiz. Bu yerga xudo xolosa biz bu yerga oshqovoq, qovun yana sabzavot ekinlarini ekish rejalashtirmoqdamiz. Bundan chiqqan hosilni o'sha ishchilarimizni moddiy jihatdan rag'batlantirish, oyligiga qo'shimcha qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan ta'minlash uchun mana shu ishlarni tashkil qildik. 10 gektarda maydonda baliqchilik xo'jaligini tashkil qilganmiz. Hozir o'sha ichlar atroflarida o'tlarni tozalash ishlari olib borilyapti. Hozir baliq chog'lari tashaganmiz. Xudo xolosa bu yerdan biz shu yilni yakuni bilan 15 tonna baliq olish rejalashtiryapmiz. Albatta, Sirdaryo Meliorativ ekspeditsiyasi tomonidan amalga oshirilayotgan bu kabi loyihalar korxonaning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, qo'shimcha ishchi o'rinlarini yaratish hamda aholini oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Karantin vaqtida tomorqa ishlarini bemalol bajarish mumkin. Shunday yurtdoshlarimiz borki, hovlidan dastlabki hosil, ko'kat mahsulotlarini yig'ishtirmoqda. Ayni kunlarda tomorqalarda olib borilayotgan qizg'in ish jarayonlaridan qashqadaryolik muxbirimiz xabar qiladi. Xalqimiz boshiga tashvish tushgan ayni damlarda kichik tomorqaning katta imkoniyatlardan samarali foydalanish muhim ahamiyat kasb etadi. Qashqadaryo viloyatida 55964 gektar tomorqa yerlari mavjud bo'lib, shundan 13335 gektarida sabzavot, 7620 gektarida poliz, 6285 gektarida dukkakli, 3550 gektarida kartoshka, 14374 gektarida boshqa ekinlar yetishtiriladi. 10800 gektar tomorqa yerlarida 90 bosti usulida piyoz, sarimsoq piyoz, ko'katlar ekilgan. Ayni vaqtda ular bozorga chiqarish uchun tayyor holatga keltirilgan. Qarshi tumanida 35000 aholi xonadoni mavjud bo'lib, ularning 4000 gektardan ortiq tomorqa yerlari bor. Birgina Talliqo'ron mahallasi aholisi viloyatdagi bozorlarni poliz va sabzavot mahsulotlari bilan ta'minlab beradi. Qishning chillasida bozorga rediska, ko'kat chiqarsa, keyin kartoshka, pomidor ekishadi. Xullas, yil 12 oy yer daromad beraveradi. Kahla qishlog'i aholisi esa tomorqalarda qulupnay hamda ko'katlar yetishtirishadi. Karantin kunlarida sanitariya gigiyena qoidalariga rioya etgan holda uydan chiqmay tomorqalarda mehnat qilishmoqda. Dastlabki mahsulotlarni bozorga chiqarishga ham ulgurishdi. Sobir Davronov hamda Olmaxon To'xtashevlar 12 sotixli tomorqalarda qulupnay bilan birga issiqxona ham barpo etib, bodring yetishtirishmoqda. Bizlar o'tgan yil 8% kredit olgandik, 30 millionlik. O'shandan hozir 15 millionni yopdik. Yiliga 2 marta bodring ekib olyapmiz. Daromadimiz yaxshi. O'tgan yilki daromadimiz ancha yaxshi bo'ldi, ro'zg'orimizga juda foydasi tegdi. Hozirgi paytda koronavirus tufayli biz hammamiz uygamiz. Yerga mehr berib ishlasangiz, daromadni yaxshi beradi. Parnikka ishlaymiz, qulupnoyga ishlaymiz, har xil mevalar, kodilar, ro'zg'orimizga foydasi tegadigan har xil narsalar ekib tashladik. Kuzga borib issiqxonaga ikkinchi ekin, pomidor ekishni rejalashtirishyapti. Tomorqaning orqasidan oilaning barcha a'zolari ishli. Qishloq ahlining tomorqa yuritishda tajribasi katta. 50 dan ortiq xonadonda issiqxona mavjud. Uydan ko'chaga chiqmagan holda mehnat qilib, daromad topishyapti. Shuning barobarida bozorlarning to'kinchiligi uchun ham munosib hissa qo'shmoqdalar. Shu mahallalik Sobir To'xtashev ham tomorqadan unumli foydalanishni yaxshi biladi. 15 sotix yerda qulupnay ekib, oila a'zolari bilan parvarish qilish barobarida issiqxona ham qurib, qishin yozin pomidor, bodring yetishtirishni yo'lga qo'yishgan. O'tgan yili issiqxonada bodring ekib daromad qilishdi, so'ng ko'kat parvarishlab foyda olishdi. Oilada 10 kishi, parnikdan tashqari boshqa ishlar bilan shug'ullanishadi. Karantin vaqtida hech kim bizada ko'chaga chiqmaydi, chunki hovli katta, hovlida ish yetadi. 10 kishiga
bemalol ish bilan ta'minlab beradi hovlimiz. Qashqadaryoda koronavirus xavfidan aholini asrash bo'yicha qat'iy chora-tadbirlar ko'rish barobarida oilalarning daromadlarini oshirish, oziq-ovqat taqchilligini oldini olish bo'yicha ham tizimli ishlar olib borilmoqda. Bu esa karantin davrida fuqarolarning foydali mehnat bilan shug'ullanishlari va daromad topishlari uchun imkon yaratmoqda. Bizda hozircha shular. So'nggi yangiliklar tafsilotini har soat avvalida efir yuzini ko'radigan informatsion blok orqali tanishishingiz mumkin. Ko'rishguncha, omon bo'ling.